Men şu gapimni bugun ham aytdim, ertaga ham aytaman, kerak bo'lsa Payshanba bozorda ham aytaman, kerak bo'lsa Kalxazobodda ham, Qumsangirda ham, Kelekeyda ham, kerak bo'lsa Hanzening burilishi bor, Jardingo'da, shu yerda ham aytaman. Eng arzon aviabilet men aytayotgan odamda. Eshiting ayni. Quloq sang. Ketmoqchi bo'lsangiz, havo sovuq bo'ldi. Men sizlarga bir insonni tavsiya qilaman. Bir necha yildan beri shu ish bilan shug'ullanadi. Ko'pchilik nima deydi? Bilet alıp rahmet aytıp xalasangiz kelligidan biznes class, xalasangiz samolyotning qanotini ustida, xalasangiz salgina iltimos qilsangiz shu lo'tchikning joyidan berib o'zingiz haydab borib kelasizlar. Ko'p maqtadimmi? Maqtashga arziydigan bir jigarimizni tavsiya qilaman. Qarang, Sankt-Peterburgdagi, ya'ni Piterdagi jigarlardagi metro Lomonovskiy, Ulitsa Narodnaya, dom 4 Targoviy sentrning ikinchi etajiga chiqasiz, lop-lop gaplashib bilet olasiz. Moskvadagi jigarlar esa qaytib olamiz desangiz, sizga onlayn tarzda taylab beradi. Men aytgan raqamlarga shuni alo desangiz, sizga biletingiz boradi. Keyingi nazvaniyaning ostida raqamni yozib qo'yganmiz, yana aytib o'tamiz. 8950 662 88 99 aviakassa Abdulloh. Telefon qiling ayna, uyga boring, bola chaqaning oldida mazza qilib ko'kchayni urib, bizga rahmat aytsangiz bo'ldi. Biz faqat bo'ladiganni, londasini, qarsilaganni, gumburlaganni reklama qilamiz. Nima dedim? Sankt-Peterburgdagilar, Peterdagilar, yana bir marta qaytaraman. Город Sankt-Peterburg, metro Lomonovskiy, Ulitsa Narodnaya, dom 4 Targoviy sentrning ikinchi etajiga chiqsangiz, lopingizda xush kelibsiz deb turadi. Biletni oling, uyga boring, ayna ko'kchayni ichib, damda olib bizning nomimizga rahmat aytib qo'ysangiz bo'ladi. Bizdan chiqsangiz, albatta eng arzoni ana shu yerda. Yana bizdan chiqsangiz sitkasi bor. Nima dedim? Shuncha gapirdim, like bosmagan bo'lsangiz-ku, bosh barmog'ingizda domba chiqsin. Like bosib, padilsa. Keyingi videolarda ko'rishguncha.